Hammaga salom, sizlar bilan biz har doimgidek Dakuavis va Dream. Bugun biz PvP anaqada ko'payib ketgan ekan, sizlar bilan PvP olamiz, bolalar. Qani, unda go! Bolalar, Dreamni skiniga e'tibor bermaymiz. Minecraft yangilovdi. Anaqa bo'lib qolibdi, skini o'chib ketib qolibdi. Asha skin o'chgan holatda ham obunachilar so'raganiga mayli, skinsiz ham o'ynab beraman deb kirdi Minecraftga. Shuning uchun Dreamni qo'llab-quvvatlaymiz. Dream, sen ham bir narsa deb qo'y. Yo do'stlar, hammaga salom. Bu bizni o'zimiz ochgan kanalimiz. Bunchalik rivojlanadi deb o'ylamovdik o'zimiz, to'g'risini aytsam. Lekin ko'ryapsizlar, sizlarni поддержка nglar bilan shunaqa bo'lib ketdik. Dream ustoziga qarshi jang qilmoqda. Qo'llab-quvvatlaymiz Dreamni. Ustozini yengish Dreamgamikin yoki ustozi yengilarmikin? Ustozi o'zing. To'g'rimi, Dream? Avval artib yorqaydi. Kattalarga yomon sakrash qo'ygan. Hozir kekingizni yorganimda gaplashamizda. Problema aytib nimasi ekan o'ylab qoldim. Tezroq bo'ling-da, videomiz cho'zilmasin. Xo'p. Sizni deb hozir ketingiz yirta mana shunda gaplashamizda siz bilan. Ko'ramiz, ko'ramiz. Men tayyorman, yur. Yur oktagonga. Hozir. Личное зрение. Otamiz. Или Menga ham otib qo'y. O'zingniki bor-u, nima? 1 minutlik o'pib qolibdi. Oldingdan qissang ham ko'tingdan qisma, uka. To'g'ri qilib qilay. Ja eshilmang. Ketdik. Ja 1-2 marta yutib qo'yganingiz bo'ladi. Ashu 1-2 martada ham seni ketingni yorib yuborganman. Tush bu yoqqa. Tush. Tush. Bilasan, men Dreamni chala ustoziman. Dreamni chala ustozi. O'zing chala deyapsan, qara. Chala Dreamni ustozi. Masalan, sen Dreamsan, men seni ustozingman. Manoni yebsan, короче. Manoni yebsan, или bu yoqqa bunday qilaman-da. Вычное зрение qilaman. Manoni yebsiz deb turib, granatamni qo'yib turib, bunday portlatamiz. Keyin bitta sakraymiz, qochib yuboramiz. Sizni ketingiz yoriladi. Borib turib bitta shapaloq solaman. Bitta shapalog'imga yaraydigan bolasiz o'zi. Ya'ni kam gap, ko'p ish qil. O'zing ish qilmayapsan, gapirmayapsan. Videolarga faqat meni ovozim tushadi, bratish. Bo'pti, unimizni o'chirib turaveraylik hozircha. Urush-ku baribir ham bu. Ye, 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 ye. Ye, men tiqilib qoldim. Sen yaramas g'irrom qilding hozir. Iflos. Men buningdan qochish o'rganib olganman. Bunday sakrayman-da, ketingni yorib ketaman, uka. Marhamat. Bo'qi deyishi, ya'ni eski qiliqlarini boshlabdi bu. Bemalol qilaman. O'lmas kashsheyman. Kashshey. Men tupurganim bor kashsheyligingga. O'tgan safar mana shu usulda o'luvding. Tush oktagonga qayoqqa ketib qolding, ey? Ko'rdingmi? Suvdan tirik chiqaman, nahoy bilan. Xullas, quruq chiqaman deydi. Tirik chiqishingizni hozir ko'raman. Molda bo'lay shekilli, oktagonchi. O'zicha oktagonlar qurib qo'ydi. Yana tana qiladi menga. Tintiyni olamiz. Vallahi shu joyda bitta like bilan obuna bosib qo'yinglar, iltimos. Dreamni ko'ti bekarga yirtilmasin, obuna bosib yuboringlar. O qilichni inaniki yetqaman. Ma. Kim, bilib yosh bolalar ko'rar balki o'zi. Balki o'zing ko'rib negativ yozarsan. Jinnimisan? Manoni yebsan, короче. Manoni yebsan. Sen iflos. Joning ham oz qolgandir, a? Yo'q, meniki tugamas jon. Bilmaysanmi? Manoni yebsan shu gapingni. Men o'lmasdan bo'lgan iflos. Va o'lding, PvPda ko'tingni yirtaman desam ishonmaysan, uka. Ikkinchi raundni talab qilaman. Talab qil. Talab qil, bratish. Bila. Ikkinchi raund go. Уже qaynoqqina zarbalarimizdan tatib ko'rdi Dream bachamiz. Manoni yebsiz, ukam. Manonisini yebsiz. Manoni yebsiz, manoni yebsiz, manoni yebsiz. Granatadan ham yebsiz. Qachon yebsan? Mana mana hozir yeysizda. O'zingizga deysiz. Ikkitan men olmayman shekilli, bratimiz kuchaygan, kuchaygan, hozir ketini yetamiz. Иди пошел, bola. Sen iflosga nonni yoqishga ulgursan. Bo'ldi, ketingni yoraman, uka. Men mana shu yerda turaveraman. Bunday qilib burchakka qisilib olsam menga tegmaydi. Nima qilding? Trillion so'm zarbasidan yebsan, короче. Basharam burilib ketdi nimagadirchi. Seniki burildi. Mana senga Dream. Dream bacham. Kel bu yoqqa. Dream bacha. Originalda o'ynasak bo'lmasmidi ya? Originalda ketingni yirtib aka. O'zi простой yutqizyapsan. Простой. Bilmaysanmi, men Dreamni ustozi bo'lsam. Ha, ketingni qil. O'zicha. Shogirdim u Dream. Mana urib urib tashlaganman uni ham. Shu ko'pchilik bizga negativ yozyapti, lekin biz bunga qaramasdan taslim bo'lmaymiz. Iflos, men boshqa narsani ko'rayotganimda urib olding mana senga. Bu uchun javob, javob o'qi, javob o'qi. Nima лох deb o'ylaydi ko'pchilik. Лох san, ana shuning uchun o'ylaymiz. Ikkinchi raundda o'ldingmi? Yo'q, o'lmadim bu safar. Afsus, yig'lab ocham, yig'lab. Bila. Tush tez tez, seniki to'g'ri. Cholib ketdim. Chiq. Tashla. Tush o'zing, sen tushmaydigan olib beringmi? To'xta, to'xta. Mana senga To'xtab iflos. tur. Men o'rgimchak to'g'rini olib olay, bu hujum qil. Ana. Tush. Cristiano Ronaldo tepkisidan yeb Kel ko'rganmisan? bir oxirgi bu raund tugamaydiganga o'xshabki, hamma yoqqa TNT qo'yib uni portlatib, kim tirik qolsa o'ynaymiz, yaxshisi. O'tgan safar ham ketingni yorganman, do'stim. Esimda, esimda, bo'pti. Давай. Давай, давай. TNTlaring Bu bor. lekin final raund, ikkinchi raund. Bir-bir hisobida o'tdik. Nima, meni uryapsan? Uzr. Durang bo'ladi agar. Yoqib yubormay tur, men anaqa qilib olay. Защита lar qo'yib olay. E, bola, men granatam tugadi. Meniki ham to'xta. To'xta, to'xta. To'xta, to'xta, o'zimni o'rab olay. Sen portlatasan, bilib ol. Bo'pti. Уже portlatishga tayyorman. To'xta, to'xta, to'xta. Portlatib yubormadingmi? Yo'q, to'xta, men o'zim hamda himoyaga Portlat. Portlat ekan. Bu portlat, portlat, portlat. tayyor emasman. To'xta. Portlat. Seniki to'g'ri chololadi obunachilar ham, e. Sen bolani deb. Portlatyapsan? Ha, bo'ldi. Давай, o'zingni ehtiyot qil. Sen ham o'zingni ehtiyot qil, bacham. Sen o'lasan bu yerda, men emas. O'ldingmi? E, pirat, o'lmadi, seni o'ldirishi kerak резкий. Kel, bu raund durang qilib qo'yaveraylik. E, balo deyapsan, men tirikman hali. Davlamamni ishlatib yubordimda, senga qarab otib yuboribman bilmasdan. Ye, крыса. Sen meni uramoqchi bo'lyapsanmi? Baloni ko'tini yebsan, короче. Sen meni qismoqchi Ha, bo'lyapsan. baribir ham TNTim yo'q-u. Baloni yebsan. Ha, harom tugadi deyoding sen menga. Tugadi. Yana topib oldim. Burchak yotgan ekan. Mana senga iflos. Davlamang bo'lsa tashlab ber. To'xtab tur, bacham. Urmay tur unda o'zing. To'xta, men narsani olib olay. Ko'tingni qis, ko'tingni qis, bacham. Ertaroq tashlasang bo'lmasmidi, haromi? Bitta ha, qisar. Sen o'zi choparsan-ku. Aytaman, Qayerdan bilding, a? ba'zi ishlaring bilan chopar bo'lib ketgansan-da. O'zing ham. Ey haromi, meni urishga uyalmaysanmi? Dadangga qo'l ko'tarma. Shundamanda biyapman agar. I, yemay. Tiqilib qolgan Dafkars bu yerdan juda tekis usulda qochib ketdi va orqasidan zarba berdi. Va o'tib turib yana bitta zarba berdi. Va Dreamni ko'tini yirtish uchun aylanib aylanib aylanmasa Portlataylik. Bu ichisiz davom etganga To'xtab tur, TNTni beraman senga. Bolalar, biz haligi anaqa ishimizni yana davom ettirmoqchimiz. Tezroq bo'l. Ochiq joylar qolib ketmasin. O'tgan safar sen qoldirib ketding ketini. Zombi yuryapti, portlab ketayapti. O'ldir, kuching yetmaydimi zombiga? Biladi nima seni uradi, haromi? Dadasiga tegmaydi zombilar ham. Zombilar botlarga sakraydi o'zi. Tezcha ko'taringchi. Zombilar faqat botlarga tashlaydi, братиш. Nima termasdan shuni tashlab, shuni qurib tashlab olib. Bo'lmaydi-da, братиш. Sen o'lishingni ko'ryapman, ko'raman-da, granat. Братишка. Да, bo'l, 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 bo'l. Men senga ishonaman. Men Dreamni ustoziman, bilasan-a? Chala ustozisan. Balo deyapsan. Sen chala ustoz bo'lishing mumkin. O'quvchisi deylik. So'kinmaylik, братиш. Ha, to'g'ri aytasiz, yana dam beravermasin kanalimizga. Zo'rg'a shu 100 tani topdik. Shu 100 tani ham seni deb yo'qotmaylik. Ya, o'rgimchayi. Давай, boshlab yuboraylik. Kecha o'rgimchaysin yaramas zo'rloding. Qara, seni deb meni uryapti bu iflos ham. Ha, esingdami? Monstrlar bilan yomon urushganmiz. Ha, hozir men shuni ham onalarni sindirib olaydi, bu ifloslar. Sinishni xohlashmayapti. Bo'ldi, menda PvP tugadi. Aniq qolmadimi? Kelyapsanmi yonimga? Qanisan? Mana Tush. tepada. Voy, to'xta. O'zimiz ham anaqa qilib olamizmi? Ha. Ha, to'siq? A, to'siq qilinmasang menga ham. Yo'q, o'zingga to'siq qil, men ha portlatib yuboraman. Sen portlatasan. Ma kel, unda kirib ol to'siqqa. To'xta, to'xta. Sen o'zingga alohida qilib olmadingda, qochib tur. Ozgina hozir endi. Men mayitga to'siq qilaman. Bo'ldi, qoch. Давай, o'rtadan yop. Portlatmay tur. Bitta savoldim, tepamizda ham bitta TNT bor ekan, uni nima qilaman men hozir? Seni bilmadim. Men Buzib tashladim man. Давай, to'xta. Tayyormisan? To'xtab tur. Uni ham yo'g'im o'ralibdi. Qulaygina uyimiz bor, a, Xudoga shukur deb. Hala o'ldik. Men tirikman, tirikman. Ha, men yutdim, братишка. Tabriklayman, yana sen yutding. Ha, men doim g'olib bo'lib kelganman. Shuning uchun bolavani yeyapsan, ukam. O'zingizni asranglar, do'stlar. Hammaga xayr.